الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. البتة بقرآن إن تغريل هداية قلد ومؤمن لرقى بشارة برددية مرحمة قلقان الله سبحانه وتعالى حمد صنع لرمز بولسن. Bitta oyat bo'lsa ham mendan yetkazinglar deya ummatlariga ta'lim bergan Rasulimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz ustozlar, hurmatli ulamolar, qadrli mu'min musulmon birodarlar, hammalaringiz bugungi shodiyona ulug' bir munosabat ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining shoh asarlari bo'lmish Tafsiri Hilolning yangi nashri taqdimoti munosabati bilan kelib turibsizlar. Hammalaringizni qudumlaringizga hasanot. Alloh taolo bu majlisimizni o'zi fayzli, barakotli va hammamiz uchun manfaatli bo'lishini nasib aylasin. An'anamizga ko'ra majlisimizni Allohning kalomi Qur'oni Karim tilovati bilan boshlaymiz. Qur'oni Karim tilovatini Abdulbosit qori akamizdan eshitamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إله آمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار وجعله لنا حجة يا رب العالمين برحمتك يا أزلر بلنجي مراسم مجلسمز شيخ حضرت لرن تفسيري هلال أسر لرنين تقدماته munosabati bilan bo'lgan bir majlis. Bu majlisda birinchi so'z navbatini hammalarimiz uchun ustoz Abdulhamid domlamizga beramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah amma ba'd. Qadrli va muhtaram ustozlar, hammalarimiz uchun aziz bo'lgan ushbu hilol nashriyotining rahbarlari va shu yerda shu ilm maskanida, nur maskanida xizmat qilayotgan barcha aka-ukalar, og'a-inilar, opalar, singillar, assalomu alaykum va rahmatulloh.
sizlarning huzurlaringizda men o'zimni so'zimni emas, balki O'zbekiston musulmonlari idorasining raislari muftiy Usmonxon Alimov janoblarini, allomai zamon rahmatulloh alayh shayx janoblarining hozir aytib o'tilgandek shoh asarlari, tafsiri hilol asarlarining navbatdagi adashmasam 3-chi nashri munosabati bilan u kishini mana shu hilol nashriyoti va bu yerda xizmat qilayotgan barcha farzandlariga quyidagi so'zlarni aytib qo'yishligini menga topshirib vakil qildilar. Bismillahir Rohmanir Rohim. Muhtaram farzandimiz Ismoilxon Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf janoblari, Hilol nashriyotining barcha ustozlari, xodimlari, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Ushbu munosabat bilan siz azizlarga men o'zimni hamda O'zbekiston musulmonlari idorasining rahbarlari va xodimlari nomidan mana shu nihoyatda xalqimiz uchun diniy ma'rifat sohasi yo'lidagi katta xizmatlarni qilib o'tgan shayx janoblarining bu hilol tafsirlari, tafsiri hilollarning navbatdagi nashri munosabati bilan biz o'zimizni juda katta tabrigimizni aytishga ruxsat berasizlar. Shu fursatdan foydalanib hilol nashriyotining barcha rahbarlariga, xodimlariga shaxsan o'zimni Alloh taboraka va taolodan tilagim, duolarimni bayon qilaman. Mana shu nashriyot kelajakda xalqimizni diniy ma'rifiy yuksalishida shayx janoblarini o'sha har bir kitoblariga yozgan shiorlarini davom ettirib o'zlarining bu boradagi xizmatlarini chiroylik ado etib borishlarida Haq azza va jalladan ulkan muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Shayx janoblarining bu asarlari va boshqa asarlari xalqimizni din diyonat islomiy ma'rifat yo'lidagi intilishlari, bilimlari yo'lida yana katta bilimlarga ega bo'lishda xizmat qiladi deb qolaman. Hamda hazratning bu va boshqa asarlari uzotga ham hammamizga ham zaxirai oxirat bo'lib qolishligini Parvardigordan tilab qolaman. Hammalaringizga ushbu munosabat bilan o'zimning muborakbodlarimni bayon qilaman. Shu fursatdan foydalanib barchalaringizni kelayotgan ulug' oy, oylarning sultoni bo'lgan Ramazon oyi bilan ham samimiy muborakbod etaman. Alloh taboraka va taolo sizlarning kelajakdagi ishlaringizga o'zi yori madadkor bo'lib, o'zi muvaffaqiyatlar ato qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Rahmat ustoz, Alloh subhanahu va taolo duolaringizni ijobat aylasin. Muftiy hazratlarini ham tabriklarini Alloh taolo hammalarimizga tilaklarini o'zi ijobat qilgan bo'lsin. Hammalaringiz uchun tashakkur. Azizlar, har qanday ilmning tarixi bor. Har qanday ilmning kelib chiqishi bor. Shuningdek, tafsir ilmining ham o'ziga xos tarixi bor, kelib chiqishi bor. Hozir siz bilan bizga aynan tafsir ilmining bizning yurtdagi tarixi. Bizning yurtda, aynan bizning hududda, mintaqamizda tafsir ilmiga bag'ishlab qilingan ilmiy ishlar haqida so'zga Hasanxon Yahyo Abdulmajidni chaqiramiz, so'zlab beradilar. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram aziz ustazlar, Qur'on-i Karim va uning ma'nolarining shaydolari. Alloh subhanahu va taolo ustozimiz shayx hazratlarini qoldirgan meroslarini o'rganishda davom etayotgan siz azizlarning barcha xayrli ishlaringizda o'zi yor madadkor bo'lsin. Va ijozatingiz bilan yuqorida aytilgandek o'zbek tilidagi tafsirlar haqida qisqacha suhbat qilib o'tishga harakat qilamiz. Mavzuimiz o'zbek tilidagi tafsirlar va buning misollari, asoslari. Alloh subhanahu va taolo islom dinini butun insoniyat uchun din qilib yuborar ekan, uning bosh manbasi bo'lgan Qur'oni Karimni ham butun insoniyat uchun, arabu ajam uchun birdek dasturul amal qilib berdi. Binobarin har bir xalq, har bir elat Qur'on ma'nolarini o'rganishi va unga qo'ldan kelganicha amal qilib borishi lozim. Lekin Qur'on faqatgina arab tilida, Qur'oni Karimda qayta-qayta ta'kidlanganidek, ochiq-oydin arab tilida nozil qilindi. Endi bu arab bo'lmagan xalqlarni oldida Qur'onni o'rganishda ikki xil yo'l bor. Arab tilini o'rganib, shu orqali Qur'on ma'nolariga yetishish yoinki bilgan kishilarning tarjimalaridan foydalanish. Barcha birdek, shohu gado, ishchi yo ishsiz, hamma birdaniga erkak u ayol Qur'on tilini o'rganib, Qur'on ma'nolarini bevosita o'rganishga imkon topishi bu muhol ish. Shuning uchun Qur'oni Karim nozil bo'lgan kezlardanoq Qur'onni Karimni tarjimasiga ruxsat berilgan. Rasul akram alayhissalotu vassalom arab bo'lmagan xalqlarga maktublar yuborganlarida o'sha maktublarda u zotning hadislari bilan birga Qur'on oyatlari ham joylashgan bo'lar edi. Yo borgan elchi ma'nolarni Qur'on oyatlarini tarjima qilib berar, yoinki u yerdagi tarjimonlar oyatlarni o'z tillariga shoh podshohlarga tarjima qilib o'girib berganlar. Buyuk vatandoshimiz Muhammad ibn Ismoil Buxoriy rahmatullohi alayh o'zlarining sahihlarida Alloh taoloning agar rostgo'ylardan bo'lsangiz Tavrotni keltirib o'qinglar degan so'ziga binoan Tavrot va undan boshqa Allohning kitoblarini arab va boshqa tilda tafsir qilish joizligi haqida deb alohida bob ochgan. U kishi ushbu bobda quyidagi hadisni keltiradi. Ibn Abbos roziyallohu anhuma aytadi: "Menga Abu Sufyon ibn Harb xabar berdiki, Xiraql tarjimonini chaqirib, keyin Nabiy sallallohu alayhi va sallamning maktublarini olib keltirdi. U uni o'qibdi. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan Allohning bandasi va rasuli Muhammaddan Xiraqlga: "Ey ahli kitoblar, bizga ham sizga ham barobar bo'lgan so'zga kelinglar." Oli Imron surasi. Ushbu rivoyatdan ma'lum bo'ladiki, Rasululloh akram alayhissalotu vassalom boshqa xalqlarni da'vat qilganlarida Qur'on oyatlarini nozil yozib berganlar. Qur'on oyatlari o'sha xalqlarning podshohlari va xalqlarga tarjima qilib berilgan. Bu xabar Rasululloh akram alayhissalotu vassalomning o'zlarining hayotliklarida, sahobalarining ishtirokida amalga oshgan va Rasululloh buni taqrir qilib tasdiqlaganlar. Imom Buxoriy ushbu bobda Rasululloh akram alayhissalotu vassalomning yahudiylarni oldiga hakam bo'lib borganlarida Tavrotni Rasululloh alayhissalotu vassalomga tarjima qilib berilishini ham ushbu ilohiy kitoblarni boshqa tilga o'girishga ruxsat ekaniga dalil sifatida keltiradi. Imom Saraxsiy al-Mabsutda Tojush Shari'a an-Nihoya kitobida keltiradilar. Forslar Salmoni Forsiy roziyallohu anhuga Fotihani fors tilida yozib berishini so'rab maktub yozishdi. Shunda u kishi Bismillahir Rohmanir Rohim, ya'ni banomi xudo deb yozib, buni Nabiy sallallohu alayhi va sallamga ko'rsatgan edilar. U zot tasdiqladilar. Salmoni Forsiy maktubni forslarga jo'natdilar. Endi yurtimizdagi Qur'on tarjimalariga kelsak, Islom nuri bilan yurtimiz munavvar bo'lgan ilk davrlardanoq Qur'oni Karim oyatlari bizning yurt vakillarining tillariga o'girilgan. Ya'ni o'girila boshlagan. Qutayba ibn Muslim rahmatullohi alayh kelgan davrlarda u kishi bilan birga kelgan fotihlarning aksari
balki bir qismi forslar bo'lgan. Bizning yurtimizdagi aholi ham forslarga qo'shni yashagani uchun, fors davlatini qaramog'ida bir necha yillar bo'lgani uchun fors tilidan xabardor edi. Forslarning o'zi ham bor edi. Shuning uchun ilk kelgan fotihlar Qur'oni Karim oyatlarini, suralarini fors tiliga tarjima qilib, bizning yangi endigina musulmon bo'lgan ajdodlarimizga Qur'onni o'rgatganlar. Kofalik ulamolar, Iroq ulamolarining fatvolari ulamolarimiz ko'plari tasdiqlaydilar. Abu Hanifa rahmatullohi alayhining ham ijozatlari shuki, Qur'oni Karimni o'rganguncha namozda ham fors tilida qiroat qilish mumkin degan fatvolari bor. O'sha fatvoni ilk kelgan fotihlar bizning yurtimizda amalga oshirishgan, tatbiq qilishgan ekan. Ya'ni o'sha fatvoga ko'ra arab harflarini o'rganib, Qur'onni o'rgangunlaricha forscha tarjimadagi suralarni tilovat qilib yurgan ekanlar ulug' ajdodlarimiz. Keyinroq Qur'oni Karimni turkiy tilga tarjima qilish ham yo'lga qo'yilgan. Turkiy shunos olim marhum Qozoqboy Mahmudovning tadqiqotlariga ta'kidlashlariga ko'ra, Qur'onni turkiy tillarga tafsir qilish hijriy 3-4 asrlarda, milodiy 10 asrlarda boshlangan. Davrlar osha Qur'on turli mualliflar tomonidan har xil saviyada turkiy tillarga, jumladan eski turkiy tilga tafsir qilingan. Manbalarda ta'kidlanishicha, hozirda jahon qo'lyozmalar fondida 100 yaqin turkiy tafsir va tarjimalarning qo'lyozmalari bor. O'tgan asrning boshlarida yashab ijod qilgan mufassirlarimizdan Muhammad Zarif Qashg'ari o'zining tafsirida turkiy tillardagi 28 tafsirni sanab o'tgan. Qur'on tafsirlarining turkiy tilidagilarning eng qadimgi nusxalari haqida turkiyalik olim Abdulqodir Erdagan ham ko'pgina ilmiy izlanishlar olib borgan. Arab harflarida bitilgan eng qadimgi turkiy tafsir deb Abu Ali Juboiy Xuzistoniyning vafoti 916 milodiy sana asari qayd etiladi. Biroq bu tafsirning biror nusxasi hali topilmagan. Yana ilk turkiy tafsirlar haqida ayrim parchalar ham ma'lumotlar ham bor, lekin ular ham to'liq yetib kelmagan. Qur'oni Karimni boshqa tilga, jumladan o'zbek tiliga tarjima va tafsir qilishning bir qancha zaruratlari ham bor. Jumladan musulmonlar o'z diniy manbalardan xabardor bo'lishlari kerak. Bu diniy va ijtimoiy zaruratdir. Fiqh va boshqa ilmlar orqali Qur'oni Karim ma'nolarini o'rganish albatta zarur o'z yo'liga, lekin ushbu ilohiy kalomni asl holicha, asl xitobini o'qish, o'rganish alohida nur, alohida halovat va alohida ilm bo'lishi aniq. Qur'oni Karim ma'nolarini o'zbek tiliga ahli sunna va jamoa e'tiqodi va yurtimizdagi Hanafiy mazhabi asosida tafsir qilishning yana bir muhim jihati turli yot g'oyalar, mazhablik va aqidadagi adashgan toifalarning harakatlariga to'siq qo'yish hamdir. Chunki Qur'on desa har qanaqa musulmon odam ko'ksini ochib, qo'lini bag'riga qo'yib quloq tutadi. Buni yaxshi bilgan har qanday biror xalqqa, musulmon xalqqa ta'sir o'tkazmoqchi bo'lganlar albatta mana shu tomondan Qur'ondan oyat keltirib, hadisdan dalil keltirib gap boshlaydi. Agar Qur'oni Karim ma'nolarini to'g'ri talqinini oldindan taqdim qilib qo'yilmasa, undan bexabar odamlarni haligindek kishilar ovlab ketishlari hech gap emas. Shuning uchun Qur'oni Karim ma'nolarini ahli sunna va jamoa aqidasi asosida to'g'ri, ya'ni sof aqidada talqin qilib tafsir qilish juda ham muhim va bu tajribadan o'tgan ish. Misol uchun Imom Maturidiy o'zlarining tafsirlarini, Imom Nasafiy o'zlarining tafsirlarini aynan buzuq aqidalardan tafsirlarni poklash maqsadida yozganlari barchamizga ma'lum. Qur'oni Karimni tarjima va o'zbek tilidagi tafsirlari haqida ba'zilar bu narsalar ba'zi bir oqimlarga sabab bo'ladi degan xayollarni ham qiladilar, lekin bu aksincha. Qur'oni Karimni ana shundoq bir yo'sinda tafsir qilinishi jamiyatning birligiga, musulmonlarning ittifoqligiga sabab bo'ladi. Yurtimizda arab tilida bitilgan tafsirlar ham ko'p bo'lgan. Shuningdek, qardosh turkiy tillarda turk, tatar, qozoq, qirg'iz tillaridagi tafsirlar ham bor. Shu bilan birga qadimgi turkiy tillarda yozilgan tafsirlar bor. Hozir biz o'zbek turkiy tafsirlaridan ayrimlarini namuna sifatida eslatib o'tamiz. Birinchisi,
O'rta Osiyo turkiy tafsiri. Hozirgacha bizga ma'lum bo'lgan eng qadimiy turkiy tafsir ushbu O'zbek O'rta Osiyo turkiy tafsiri deb nomlangan asar hisoblanadi. Bu asarni Qozoqboy Mahmudov nomli professor domla 65-yinchi yillarda Leningraddan nusxasini olib kelib, hozirgi kiril alifbosiga o'girgan. U tafsir bilan men o'zim tanishganman. Domladan tafsirni nusxasini olib kelib, Alloh rahmat qilsin, ustozni hazratni oldilariga olib borgandim. Hazrat juda xursand bo'lgandilar va buni nashr qilishga sizlar harakat qilinglar degandilar. U kishini yozganlar mashinkada yozilgan ekan, hozircha biz uni o'z hozirgi kompyuter variantini tayyorladik. Duo qilib tursanglar inshaalloh uni ham nashrga tayyorlash niyatimiz bor. Bu nodir qo'lyozma turkiy harfda yozilgan arab alifbosida. Avvalgi 15 parasi yo'q. Sura Kaf'dan boshlab va Nos surasigacha to'liq berilgan. Oldin qisqacha turkiy ma'nosi beriladi va hikoyalar tafsir o'rnida boshqa ma'nolar davom etadi. Ikkinchisi tafsiri Qashg'ari. Muallif o'tgan asrda yashab ijod etgan asli toshkentlik o'zbeklardan Hoji Qori tahallusi bilan dong taratgan Muhammad Zarif Qashg'ari bo'ladilar. U kishi 1872 yilda Toshkentda tug'ilgan, Buxoroda ta'lim olgan, ta'limni bitirgach Qashqarga ketib, Qur'oni Karim tafsirini o'sha yerda yakuniga yetkazgan. Mufassir 1959 yilda G'uljada vafot etgan. Tafsir 20. asr boshlarida adabiy o'zbek boshlaridagi adabiy o'zbek tilida bitilgan. Tafsirda oyatni oyat bilan sharhlash usuli ustuvor. Shu bilan birga suralarning bir-biriga bog'liqligi ham ochib berilgan. U 1344 hijriy sana 21 Zulqa'da oyida, milodiy 1926 yil 2 iyunda yozib bitirilgan. Muhammad Zarif Zamaxshari Qashg'ariyning ushbu asarining 30-chi parasi 1987 yil Qatarda nashr qilingan. Tafsirni mana shu 30-chi parasini hajmi juda ham katta hajmda va 735 sahifadan iborat. Ammo parasini o'zi. Shundan tafsirning umumiy hajmi juda ham katta bo'lganini taxmin qilish mumkin. Tafsirning qo'lyozma shakli Qashg'arda qo'lyozmalar institutida saqlanadi. Uchinchisi Otaxon To'ra tafsiri. Mahmud Tarozi Said Mahmud ibn Said Nazar Tarozi qalamiga mansub ushbu tafsir bizning o'zbek xalqimiz yaqindagina o'zlarini qo'llariga olgan eng ilk tafsirlardan hisoblanadi. Bu tafsir sobiq ittifoq davridayoq O'zbekistonga o'sha muallifning tashabbusi va yurtdagi diniy rahbarlarning harakati bilan olib kelingan. 4-chisi Bayonul Furqon fi tarjimatil Qur'on. Bu hammamiz uchun ma'ruf bo'lgan domla Hoji Hindistoniy Mavlaviy rahmatullohi alayhining qalamlariga mansub tafsir. Bu tafsir dastavval ustozning imlolari bilan yozilgan, keyin xattotlar uni 6 jild qilib nusxa qilib ko'chirib o'sha davrda torroq doirada tarqatganlar va 2006 yilda kiril alifbosida nashr qilingan. 5-chisi Qur'oni Karim o'zbekcha izohli tarjima. Bu asar taniqli o'zbek ulamolaridan ustoz Alovuddin Mansur domla qalamiga mansub. Asar 1990 yil Sharq yulduzi oynomasining 3 sonidan boshlab müştəriyələr etibarəgə havalə etilgən. Məcəllə 170 min ədəddə nəşr qılınar edi. Ondan kən bu tərcimə toluq şəkildə 92-93-cü illərdə qayta nəşr qılındı. Alauddin Mansur Damla hazırda üç bu tərcimə əsasıda Qur'an-ı Kerim təfsirigə qul urgənlər. Təfsir həm 15 paradan ötüb qalgən. 6-cı təfsiri Hilal ustazımız Şeyh Hazretlərinin qaləmləriga mənsub. Bu tafsir haqida hali ko'p suhbat bo'ladi inshaalloh. Qisqacha qilib aytganda, tafsiri Hilol o'zbek xalqi uchun tafsir desa birinchi xayoliga keladigan tafsir kitobi hisoblanadi. Tafsiri Hilolning ta'rifiga til ojiz, asosiysi tafsiri Hilol xalqimizning qo'liga yetib borib, bugungi kunda kitobxonlarimizning eng sevikli kitoblaridan biriga aylangani barcha demak maqtovlarni o'z ichiga oladi. 7-chisi Qur'oni Karim tarjima va ilmiy tarixiy izohlar. Bu tarjima ham mustaqillikdan keyin tayyorlangan. Buni 4 ta tarjiman tarafidan
tercüme kılıngana aitiladı. Birincisi Mutalib Usman, Profesör Mutalib Usman. İkincileri Abdusadık İrisif, 4. 9. suralar. 10. 16. suralar filologiya fenler doktoru Hacı İsmetullah Abdullayev, 17. sura tercümanı Profesör Ubeydullah Uvatıf. Bunlar alımlarımız Kur'an-ı Kerim'in yarmını akademik seviyede tercüme kılışken ve tagida kıskaça izah berib borilgan. Bu neşir ammavi neşir bo'lmagan bu asar 2004 yılda o'sha Mutalib Usmonning 80 yillik yubileyi münasebeti bilen tor doirada bir neçe adadda neşir kılıngan. 8-si Kur'an-ı Kerim manalarının tercüme ve tefsiri. Tercüman Şeyh Abdulaziz Mansur, meşhur Özbek ulamalardan. Tercümenin hususiyetlerinden biri onda yardımcı sözler köprak işletilgen ve ular kavuske alıp berilgen. Bu asar 2001, 2004, 2007, 2009 yıllarda kayta neşir kılındı. 9-si tefsiri irfan. Bu tefsir Müfti Hazretleri Usmohan Alimov domlamizning kalemlerine mensup. Hozircha tafsirinin yarmidan o'tib qoldi bizga ma'lum bo'lishicha 13-chi, 14-chi juzlari nashr qilindi. Tafsirning xususiyatlaridan biri tili o'ta xalqchil va ommabop. Ta'kidlash joizki, bu yerda zikr qilingan o'zbek tilidagi mazkur tarjima va tafsirlardan tashqari ayrim suralar yoki juzlar bilan cheklangan turkiy yoki o'zbekcha tarjima va tafsirlar ham bor. Shuningdek, boshqa tillardan turkiy tilga o'girilgan tafsirlar ham bor. Jumladan, Yaqub Charxiyning fors tilida bitilgan tafsiri Charxiy asarini turkiy tilga ikkita qadimiy Hamadoniy va Tashqandiy tarjimalari bor. Shuningdek, Al-Itqon tafsiri ham turkiy tilga o'girilgan. Xulosa qilib aytganda, xalqimiz qadimdan Qur'oni Karim ma'nolarini o'z eliga, o'z xalqiga, o'z turkiy o'zbek tilimizda yetkazishga bel bog'lab, bu borada go'zal namunalar ko'rsatganlar. Alloh subhanahu va taolo barcha o'tgan azizlarimizni qilgan yaxshi amallarini o'zlariga hamroh qilsin. Bu albatta hammamiz uchun sharaf, shu bilan birga bir mas'uliyatki, ularning o'sha boy meroslarini bugungi kun avlodga sog'omon to'la to'kis yetkazish barchamizning sharafli burchimiz hisoblanadi. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Qimmatli ma'lumotlaringiz uchun tashakkur. Alloh subhanahu va taolo o'zi ilmi nofiyada bar davom aylasin va ilmlaringizdan elimizni manfaatlantirsin. Hars a'var bir kun masjidning yonidan o'tib ketyapsa, odamlar gapga tushib ketgan, turli tuman gaplarini gapiryaptilar. Lekin orasida Allohning kalomi yo'q. Allohning kalomidan suhbat yo'q. Shunda Amirul Mu'minin Hazrat Ali radhiyallohu anhu oldilariga kirib, insonlarning holatidan shikoyat qildi. Ey Amirul Mu'minin, odamlarning ahvolini qarang. Masjidda o'tirib gapirishyapti. Ularning gapini orasida Allohning kalomi yo'q. Shunda Hazrat Ali shunda qilishyaptikanmi? Debdilar, ha debdi. Shunda Hazrat Ali aytibdilarki, men Rasul Akram sallallohu alayhi va sallamdan bir gapni eshitganman, senga shuni aytaman. Rasululloh Qur'oni Karimni shunday deganlar. Unda, ya'ni Qur'oni Karimda unda sizdan oldingilarning daragi, sizdan keyingilarning xabari, orangizdagi narsalarning hukmi bor. U ajrimdir, hazil emasdir. Kim uni jabrkorni deb tark qilsa, Alloh uning belini sindiradi. Kim undan boshqa joydan hidoyat istasa, Alloh uni adashtiradi. U Allohning metin arqonidir. U hikmatli zikrdir. To'g'ri yo'l udir. U bilan istaklar adashmas. U bilan tillar chalkashmas. Unga olimlar to'ymaydi. U ko'p qaytargan bilan eskirmaydi. Uning ajoyibotlari bitmaydi, tugamaydi. Uni eshitgan zahoti jinlar, biz to'g'rilikka boshlaydigan ajoyib Qur'onni eshitdik, deb qaytishgan edi. Kim u bilan so'z aytsa, to'g'ri so'zlabdi. Kim unga amal qilsa,
ajr olibdi. Kim u bilan hukm qilsa, adolat qilibdi. Kim unga chaqirsa, siroti mustaqimga hidoyat qilibdi. Mana shu so'zlarni Hazrat Ali radhiyallohu anhu aytgan ekanlar, ya'ni kishilar shunday ne'matdan bebahra degan ma'noda. Albatta Qur'oni Karimning mana bu xususiyatlari Qur'oni Karimning xususiyatlaridan dengizdan bir tomchi, lekin mana shu olam shumul xususiyatlar Qur'oni Karimning ma'nosiga yetib borilgandagina yuzaga chiqarkan. Qur'oni Karimning ma'nosi yuzaga chiqqandagina uning hidoyati, uning nuri, uning ajoyibotlari, uning ajrimligi, uning hidoyati va adolati yuzaga chiqarkan. Ana shu maqsadda ulamolarimiz ilgaridan hozirgi suhbatda aytilganidek xalqlarga, ellarga Qur'oni Karimni aynan shu ajoyibotlarini, xususiyatlarini yetkazish uchun tarjima qilgan ekanlar, tafsir qilgan ekanlar. Imom Tabari o'zlarining tafsirida Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan bir matnda aytadilarki, Qur'oni Karimni tafsiri tafsir qilish imkoni nuqtai nazaridan 4 xil bo'ladi. Birinchisi har qanday arab tushunadigan qism. Ikkinchisi har kim bilishi lozim bo'lgan tafsir. Uchinchisi faqat olimlar biladigan tafsir. To'rtinchisi faqat Alloh biladigan tafsir. Qisqa tarjimalar ana shu ikkinchi turga kirar ekan. Rasul akram alayhisolatu vasallam o'qib berganlarida daf'atan arablar tushunib yetganlari birinchi nav. Keyin har kim bilishi lozim bo'lganini ta'kidlab ajratib aytilgan qisqa tafsirlar ikkinchi nav. Ulamolarni turli fikrlarini jamlab keng tafsir qilingan tafsirlar uchinchi navdan bo'lar ekan. Tafsiri hilol ana shu ikkinchi va uchinchi navni o'z ichiga olgan tafsir hisoblanadi. Yuqorida aytilganidek, bu xalqimiz uchun eng qadrli va eng qadrdon tafsir bo'lib turgan mashhur tafsir ustozimizning tafsirlari. Har qanday asarning dunyoga kelishida o'ziga xos bir tarix bor. Ana shu tarix uning yuziga kelishidagi holat, uning kelajakdagi mavqeini va samarasini belgilaydi. Tafsir Hilolning yuziga kelishi, uning tarixi to'g'risida hozir siz bilan bizga Shayx hazratlari ustozimizning o'g'illari Ismoil Muhammad Yusuf so'zlab beradilar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba va lam yaj'al lahu 'iwaja. Vassalatu vassalamu ala khayr khalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Robbi shrah li sadri va yassir li amri va hulul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qur'oni Karimni insoniyat uchun qiyomatgacha boqiy hidoyat mayog'i, barchani ojiz qoldiruvchi bayoni va ikki dunyo saodatiga eltuvchi dasturi amal qilib nozil etgan Alloh taologa beadad hamd sanolar bo'lsin. Qur'oni Robbul alamindan qabul qilib olib, uni butun olamlarga omonat ila yetkazgan, ham o'qishni ham o'qishni o'rgatgan, hayotga tamomila tatbiq etib ko'rsatgan sevimli payg'ambarimiz Alloh taoloning habibi Muhammad al-Aminga eng pok va eng yuksak salovatu durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Imom Muslim va Abu Davud rahmatullohi alayhima payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan shunday deganlarni rivoyat qiladilar. Sizlarga ikki narsani qoldirdim. Ularni mahkam tutsangiz, zinhor zalolatga ketmaysiz. Ular Alloh taoloning kitobi va payg'ambarining sunnati. Payg'ambarlarning merosxonlari bo'lgan ulamoi kiromlarning vazifalari ham asr saodatdan to qiyomatgacha qadar aynan ushbu ilohiy omonatni, Qur'on va sunnatni xalqqa yetkazish bo'lib kelgan va kelmoqda. Alloh taologa hamdlar bo'lsinki, ushbu ulkan mas'uliyatni sharaf ila ado etgan ulamolarning vakili bo'lgan padari buzurg'orimizga ham ana shunday ulug' ne'mat, ulug' xizmatni nasib etdi. Ustozimiz ham xalqimizga Qur'on
hamda sunnatni yetkazdilar. Bugun qayta nashri sizga azizlarga taqdim qilinayotgan tafsiri hilol Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'onni yetkazishdagi ulkan mehnatlarining mahsuli bo'lsa, hadis va hayot turkumi sunnati nabaviyani yetkazishdagi fidokorona xizmatlari bo'ldi. Hazrat Qur'on va sunnatni o'rgatish va o'rganish borasida yana boshqa qator asarlar ham yozganlar. Biroq tafsiri hilol xalqimizning qalb to'ridan munosib o'rin olib, u kishining shoh asarlari bo'lib qoldi. Zamonamizning ulamolarining e'tirof qilishicha, tafsiri hilolning ta'lif qilinishi xalqimizning ma'naviy hayotida, vatanimizning tarixida ulkan voqea bo'ldi. Avvalo, bu asar Muvaron Nahrda tafsir yozish an'anasini qayta tiklanishi bo'ldi. Qolaversa, bu asar davr taqozosi bilan ona tilimizda yozilgan ilk tafsirlardan biri bo'ldi. Shuningdek, tafsiri hilolning chop etilishi yurtimizda nafaqat tafsir ilmining, balki umumiy diniy adabiyotlarning qayta tiklanishiga turtki bo'ldi. Ammo tafsiri hilol asarining eng muhim, eng asosiy samarasi salkam bir asr davom etgan mustabid tuzum davrida dinidan, tilidan, kitobidan mahrum bo'layozgan xalqimizning o'zlikka qaytishi, diniy qadriyatlarni anglashi va ilohiy masdar Allohning kalomi bilan o'z tilida tanishishi bo'ldi. Muallif hazratlari ushbu tafsir jaholat zulmatida yangi oydek porlab, ma'rifat yog'dusini sochsin degan umidda, yaxshi niyat bilan hilol deb nom qo'ygan edilar. Alhamdulillah, orzulari ushalib, bugungi kunda hilol atrofida yuzlab ilmu irfon yulduzlari ham porlamoqda. Tafsiri hilol asarining yana bir o'ziga xos jihati, muhim xususiyati uning muqaddimasidir. Ushbu muqaddimadan dinimiz Islom haqida, uning dasturi Qur'oni Karim haqida komil va shomil ma'lumotlar o'rin olgan. Muqaddima o'quvchisini Qur'oni Karim bilan tanishtiradi. Uni o'qish, anglash va undagi ilohiy ko'rsatmalarga amal qilishga undaydi. Shu bois muallif Qur'on o'qishni insonning umridagi eng savobli, eng barakali va eng foydali faoliyatning ibtidosi deb ataydilar. Ushbu tafsirni o'qishni oddiy faoliyat emas, balki Robbul alaminning kalomini o'qish, Qur'oni Karim oyatlarini ma'nosini o'qish, ilohiy dasturning tafsirini o'qish ekanligini ta'kidlab, bunday ulug' ish uchun alohida hozirlik, himmat, g'ayrat, e'tibor va sa'y harakat zarurligini aytadilar. Zero kalomullohni birinchi bor Alloh taolodan qabul qilib olgan zot, Alloh taoloning kalomiga eng birinchi ro'baro bo'lgan zot, kalomullohni insoniyatga yetkazgan zot, sevimli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam, kalomullohning boshqa kalomlardan fazli Alloh taoloning barcha mahluqotlaridan fazlichadir deganlar. Alloh taolo ushbu kitob orqali o'zining kalomi sharifiga oshno bo'lishni nasib etgani ulkan va benazir saodatdir. Binobarin tafsir o'qisak, dunyodagi eng ulug', eng muqaddas, eng pok, eng barakotli kitobni o'rganayotgan bo'lamiz. Muallifning Qur'onga bo'lgan chuqur muhabbatlari ila yo'g'irilgan ushbu tafsir kitobxonlarimizga ana shunday taqdim qilindi. Biz ham o'z navbatida tafsiri hilolning qayta nashrini xalqimizga chuqur hayajon bilan, mamnuniyat bilan taqdim etar ekanmiz. Siz azizlardan padari buzurg'vorimizning haqlariga xolis duolarda bo'lishlaringizni so'raymiz. Hazrat bu kitobning qayta nashrini nihoyatda ilhaq bo'lib kutayotgan edilar. Qalblarining tub-tubidan otilib chiqqan samimiy duolarda kalomullohning ma'nolarini siz azizlarga tezroq yetkazishni so'rab Alloh taologa iltijo qilar edilar. Alhamdulillah, bugun ushbu duolarni ijobat bo'lib turibdi. Ustozimizning Qur'onga muhabbatlari nihoyatda kuchli edi. Shu bois bu ulug' ne'matni yaqinlariga, shogirdlariga, muxlislariga ham ravo ko'rib, barchani Qur'on o'qishga, uni o'rganishga, tadabbur qilishga, unga amal qilishga chaqirar edilar. Ahli Qur'onlarni nihoyatda yaxshi ko'rar edilar. Qur'onga oshno bo'lgan tolib ilmlarga qo'llaridan kelgan har qanday yordamni ayamas edilar.
Xalqimiz ham shayx hazratlarining bu xizmatlarini munosib taqdirladi. U kishining vafotlaridan buyon bir kun ham tinmay xatmi Qur'onlar bo'lib turishligi so'zimizning istifodadir. Fursatdan foydalanib padar buzurg'vorimizning haqlariga xayrli duo qilyapkan. Xatmi Qur'onlar qilib bag'ishlayotgan barcha azizlarimizga o'z nomimizdan, oilamiz nomidan minnatdorchilik bildiraman. Azizlar, ijozatingiz bilan shu o'rinda tafsiri hilolning yozilish jarayonida bevosita guvoh bo'lgan, muallifga hamnafas bo'lgan, xizmatlarida kamarbasta bo'lgan oila a'zolarining xotiralarini o'qib eshittirsam. Bismillahirrohmanirrohim. Behisob hamdu sanolarimiz Allohga, salovatu durudlarimiz Rasulullohga. Allohga shukrlar bo'lsinki, ushbu kunda buyuk olimimiz, barchamizning ustozimiz, millatimiz faxri, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari, padari buzurg'vorimiz rahimahullohning ta'liflaridan biri bo'lmish tafsiri hilol asarini siz azizlarga taqdim qilish baxtiga muyassar bo'lib turibmiz. Hazratimiz ta'lif etgan kitoblar ichida tafsiri hilol shoh asar hisoblanadi. Sababi u Alloh taoloning kalomining ma'nolari bo'lganidandir. Qolaversa, bu ilmiy merosning dunyoga kelishining o'ziga xos tarixi, o'ziga xos holatlari bo'lgan. Tarixdan ma'lumki, mashhur ta'lifotlarning yutug'ining siri muallifining uni ta'lif qilish paytlaridagi ruhiyati, ma'naviy holatidagi o'ziga xoslik bo'lgan. Imom Molikning hadis aytish uchun alohida tahorat qilib, bezanib o'tirishlari, Imom Buxoriyning har bir hadisni g'usl qilib, 2 rakat istixora namoz o'qib, so'ng Jami'us Sahihga kiritishlari, Imom Zamaxshariyning mashhur tafsirlarini bitish paytida Ka'bai Muazzamaga qo'shni bo'lib yashaganlari va shu sababli Jorulloh laqabini olganlari, Imom Marg'unoningni hidoya asarini boshlab nihoyasiga yetgunlariga qadar ro'zador bo'lganlari bunga yorqin misoldir. Bu kabi misollar juda ko'p. Tafsiri hilol ham ana shunday o'ziga xos bir sharoitda, o'ziga xos bir ruhiy holatda, o'ziga xos bir ulug' makonda dunyoga kelgan asardir. Asar muallifi ham din yo'lida ilm yo'lida qalam tebratishdan oldin Alloh taoloning zikriga sho'ng'ib, u zotga iltijolar qilar, madad so'rardilar. Har gal bu muborak xizmatga kirishishdan oldin mukammal tahorat olib, 2 rakat namoz o'qirdilar. Ushbu holat u kishi uchun doimiy odatga aylangan edi. Shogirdlariga ham shuni ta'kidlar edilar. Hazrat ushbu tafsirni yozishga azmi qaror qilgach, Alloh taologa xolis yuzlandilar. O'zlarini u zotga topshirdilar. Ibrohim alayhissalomdek men Robbim sari boraman. U zot meni hidoyat qiladi dedilar. Muso alayhissalomdek shoyatki Robbim meni to'g'ri yo'lga hidoyat qilsa dedilar. Mufassirimiz tafsiri hilolni ana shunday kamoli ixlos ila yozganlar. Payg'ambarlarga chin voris bo'lmish bu buyuk olimni Alloh taolo bandalari ichidan tanlab olib o'z panohiga oldi va muborak xizmat sari yo'lladi. Allohning ilohiy hikmati ila ushbu tafsirni yozish ulug' bir makonda Qur'oni Karim nozil bo'lgan muqaddas zaminda davom etdi. Mufassirimiz bu ne'matga shukronalar aytib, darhol qo'lga qalam olib, uzlatga chekindilar, ishga sho'ng'idilar. U kishining xilvatxonalari nihoyatda sodda edi. Unda birgina to'shak, birgina kichkina eski xontaxta, asarni bitish uchun kerak bo'lgan oddiy ruchkayu, sodda chiziqli varaqlar to'plami bor edi xolos. Egnalarida esa surubdan tikilgan oddiy yaxtak. Muallif rahmatullohi alayhi qat'iy kun tartibiga rioya qilgan holda ishga kirishadilar. Aholisi odatda tushgacha uxlaydigan bu diyorda tahajjudga turgan bo'yi uxlamaydilar. Atrofga sukunat cho'mib, hamma oromga ketgan paytda yolg'iz o'zlari ishlaydilar. Va bu odatni hech qachon tark etmaydilar. Ishdan faqatgina ibodat uchun azon aytilganda uziladilar va 5 vaqt namozga jamoatga qatnaydilar. Taomlanishda ham vaqtni tejaydilar. Tezgina taomlanib, yana xilvatxonaga ravona bo'ladilar. Dushanba va payshanba kunlari tavof qiladilar. Namoz va tavof uchun Masjidil Haromga tafsir bo'yicha fikr almashish maqsadida ba'zi olimlarning ziyoratiga borishlarini hisobga olmaganda boshqa payt tashqariga chiqmaydilar. Huzurlariga kelgan mehmon, ziyoratchilar ham ish tartibini buza olmaydi. Dunyo g'avg'oga to'lsa ham burilib qaramaydilar. Dunyo ishlaridan so'z aytmaydilar. Chunki u kishi bu olamni tashlab
boshqa bir olamga, ilohiy olamga, kalomulloh olamiga sayohatga chiqqan edilar. Hattoki hamxonalari oilalardan ham ayro yashaydilar. Jisman ular bilan, ammo qalban ruhan Alloh va uning kalomi bilan bo'ladilar. Oila davrasida o'tirgan ozgina muddatda ham xayollari boshlab qo'ygan ulug' ishlari bilan band bo'ladi. Dunyoga nazar solishni istamaydilar. Xilvatlarda bir zum ham ayrilishni xohlamaydilar. Xilvatxonadagi boylikni, iymon halovati, Qur'oni Karim nuri va mo'jizalarini hech narsaga alishmaydilar. Shu zaylda oddiygina varaqlar nurga to'la boshlaydi. Ertayu kech yozganlar uchun barmoqlarda qadoqlar paydo bo'ladi. Varaqlar tugayveradi. Qalamlar ham tugayveradi. Bu holat e'tikofni ham eslatardi. Ibodatdan boshqa barcha narsa bir chetga surilgan. E'tikof makonidan faqat jamoat namozi va zaruriy ishlar uchun chiqiladi xolos. Tafsiri Hilol ana shunday dunyoga kelgan. Ushbu muborak asr yozilayotgan paytlarda oilamizda hech qanday muhtojlik bo'lmadi. Qur'oni Karimni nozil qilgan zotning o'zi rizqimizni mo'lkol qilib, barcha sharoitni muhayyo qilib berardi. Ilohiy rioya qolsizlardi, karomatlar zohir bo'lar edi. Zotan padari buzurg'orimiz zaboni hol bilan Qur'oni Karimda zikr qilingan mo'min bandaning iltijosini qilardilar. Ishimni Allohga topshirdim. Albatta, Alloh bandalarni ko'rib turuvchidir. Hazrat o'sha kezlari dunyoga qarasam boshqa hayot, Qur'onga qarasam boshqa deb ko'p aytardilar. U kishi bu holatdan qiynalar, insonlarning yaratguvchilari buyurgan tarzda Qur'oniy hayot kechirishlarini juda-juda istardilar. Jaholat bosgan dunyodan yuz burib, go'yo tahannus ibodatini qilayotgandek Alloh taolo bilan yolg'iz qolishni ixtiyor etdilar va xilvatxonaga bosh urdilar. Vaqt soat kelib, ushbu xilvatxonadan nur porlay boshladi. Bu tafsiri Hilol nuri edi. Ha, tafsiri Hilol ana shunday asardir. Alloh taolodan bu muborak tafsirni barcha uchun manfaatli bo'lishini va to'abad dillarga Qur'oni Karimning nuri hidoyatini taratib borishini nasib aylashini, hazratimizni o'z rahmatiga olishini so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hazratimiz yurtimizning, vatanimizning, xalqimizning, butun dunyo musulmonlarining haqqiga qilgan barcha duolari ijobat bo'lsin. Kitob sevar, haq sevar, xalqimiz tafsiri Hilolning navbatdagi nashri xalqimiz uchun muborak bo'lsin. Alloh taolo ustozimizning barcha sadaqai joriyalari qatori ushbu xizmatlarini ham husni qabul aylasin. Ajr mukofotlarini ko'paytirib bersin. U zotning ulkan ilmiy meroslarini xalqimizga yetkazishda o'zi madadkor bo'lsin. So'zimning oxirida hazratimizning ushbu dil so'zlarini eslatib o'tishni lozim topdim. Ushbu ish avvalo Alloh taoloning madadi ila amalga oshganini yana bir bor ta'kidlab, u zotga hamd sanolar aytaman. Ayni paytda bu ulug' xayrli ishni amalga oshirishda yordam berayotgan barcha-barchaga cheksiz minnatdorchilik bildiraman. Tafsir o'quvchilarimizga ham ul azizlarning haqlariga g'oyibona duo qilishlarini umid qilaman. Alloh taoloning tavfiqi ila siz muhtaramlarga tafsiri Hilolning navbatdagi nashrini taqdim etmoqdamiz. Bu nashrni tayyorlashda avvalgi tajribalar, ko'pchilikning fikr-mulohazalari va o'quvchilarning tayyorgarligini hisobga olinib, qo'shimchalar kiritildi. Umuman, har taraflama qo'ldan kelgancha asarni yaxshilashga harakat qilindi. Shu bilan birga, bu ish mukammal darajada bajarildi deyish da'vosidan yiroqmiz. Zero, barkamollik Alloh taoloning o'ziga xosdir. Mazkur omillardan kelib chiqib, muhtaram o'quvchilardan ushbu satrlarda bir yaxshilik topsalar Allohdan, kamchilik va xato topsalar bizdan deb bilishlarini so'raymiz. So'zimning yakunida siz azizlardan volidai mehribonimiz haqlariga, xususan birinchi ustozimiz otamiz Muhammad Yusuf hazratlari haqlariga duo umidida ekanimni ham aytib o'tishni lozim bilaman. Va nihoyat bu ishning issiq sovuqlarini birga tutib, doimiy hamdard bo'lib ishlash uchun hamma sharoitlarni muhayyo qilgan barcha oila a'zolarimizga cheksiz minnatdorchiliklar izhor etaman. Alloh taolo ushbu kamtarona amalni o'z dargohida qabul etsin. Hammamizni hidoyatda sobit qadam qilsin va oxirgi duoimiz olamlarning Robbi Allohga hamd bo'lsin demoqlikdadir. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Rahmat Ismoil aka, Alloh subhanahu va taolo
bu ta'sirli suhbatlaringizni qalblarimizda doimiy qilsin. Hazratimizni Alloh taolo o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Aynan shu tafsiri hilolni yuzaga kelishligida shayx hazratlar bilan ustozimiz bilan ilk qadamdan yelkadosh bo'lgan jigarlari Muhammad Amin hojakam ham tafsiri hilol haqida va uning yuzaga kelishi haqida o'z so'zlarini bizga bayon qilib beradilar. Bismillahirrohmanirrohim. Bu biz gapirmoqchi bo'lgan gaplarni ba'zilari gapirilib o'tildi, shuning uchun takror qilmasdan shayx hazratlari bu kitobni qanday yozishni boshlaganligi haqida bir oz to'xtalib o'tmoqchiman. Bu hozir hammaga ma'lum, hamma tillarda Qur'onni ma'nolari tarjimasi mavjud, lekin tafsiri yo'q. Masalan, rus tilini olatirgan bo'lsak, rus tilida bir necha xil tarjima bor, lekin kommentariya Qur'on degan narsa yo'q. Boshqa chet tillarda olganda ham shunday. Shuning uchun shu tafsiri hilolni yozish bilan birga shayx hazratlari shu yozilgan narsani rus tiliga tarjima qilishni ham yo'lga qo'yganlar. Mana alhamdulillah hozir bu ham amalga oshib, tafsiri hilolni ruscha nusxalari ham nashr qilinib tarqatilyapti. Yana bir nuqtaga to'xtamoqchiman. Hatto biz mana shu narsani tezroq xalqimizga yetkazib berish uchun urinib, shu vaqtida shayx hazratlari millat vakilligi deputatlikka saylanayotganda shu deputatlik ishlariga ham qo'shib, sizlar agar mana shu odamni saylasanglar, kelgusida sizlarga Qur'onni tafsirini yozib beradi degan va'da qilgandik. Alhamdulillah bu va'dani ustidan ham chiqib, xalqimizga yetib borib, mana qayta-qayta nashr qilinyapti. Tafsiri hilol deb atalishi hozir Ismoiljon aytgandek, shunaqa ma'naviyatimiz osmonida nur sochib tursa, kelgusida bu tafsirni davomi bo'lib yana ko'plab yozilib, tafsiri badrlar bo'lib, xuddi 14 kunda oyli singari ma'naviyat osmonimizni yoritib tursin degan orzular bilan boshlangan ish edi. Bu hilol so'zi aylanib nashriyotimizga ham nom bo'lib, alhamdulillah o'sha qilingan orzular amalga oshirib, hozir ma'naviyatimiz osmonida bu kitoblar ko'payib, diniy nimalar, tafsirlar, hadislar, boshqa nimalar ko'payib bormoqda. Shayx hazratlari o'zlarini oldiga mukammal bir reja tuzib olgan edi. Bu rejani birinchisi xalqimizni diniy savodini chiqarish edi, bunga erishildi. Odatda shayx hazrat o'zini iqtidori, ilmi, salohiyati darajasida yozmas edilar. Kitobni yozayotganda o'sha o'quvchini o'qiytirgan ko'pchilikni e'tiborga olib yozardilar. Biz birinchi olib 30-chi juzni nashrini chiqarganmiz. Ikkinchi nashrda shu tafsiri hilolni 30-chi juzga yana 165 sahifa qo'shilgan. Shuni men qo'lyozmani o'qib ko'rib, nima uchun shuncha gap bor ekan, o'sha vaqtida yozmadingiz degan savolimga javob berganlarki, agar o'sha vaqtida yozganimizda xalqimiz o'qib bu narsalarni tushunishi qiyin bo'lardi. Mana hozir kitoblar ko'paydi, disketlar, internetlar paydo bo'ldi. Endi yozsak tushunadi turgan bo'ldi, shuning uchun yozdim degan. U kishini qilgan ishlari sadaqa-i joriya bo'lib davom etyapti. Inshaalloh qiyomatgacha davom etsin. Bizi orzumiz u kishini haqiga doimo duo qilib turasizlar deganmiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Rahmat hoji aka, Alloh subhanahu va taolo doimo sizni bizlarga bosh-qosh bo'lib yurishingizni o'zi ta'minlasin. Hamma ahli ilmlarimiz biladi, tafsir so'zi fasr so'zidan, bayon qilish, ochib berish so'zidan olingan. Fasr ham xuddi shu ma'no, fassara shuni mubolag'ali sig'asi hisoblanadi. Istilohda Qur'oni Karimni kalimalarida Alloh subhanahu va taoloning irodasini bashar toqati miqdorida bayon qilib berish deyiladi. Bu
xuddi hozir hojakam aytganlaridek o'sha toqat darajasida qilinadigan narsa. Buni ulamolarimiz qilgan. Bu ilmning eng sharafli ilmlardan ekani shundanki, birinchi tafsir egalarini peshvolaridan Rasul akram sallallohu alayhi va sallamdirlar. U kishiga ham Jabroil alayhissalom ba'zi oyatlarni tafsir qilib bergan. Va ulamolar aytadiki, eng ulug' ilm deb tafsir ilmi aytilishiga sabab eng birinchi mufassir Allohning o'zidir. Qur'oni Karimning oyatlari bir-birini tafsir qiladi. Hozirgi zamonimizdagi olimlardan Ahmad Zulfiqor hafizahulloh 2 soat suhbat qilsa, oyatdan boshqa narsani aytmasdan suhbat qilar ekan. O'zini so'zi deyarli yo'q. 2 soat faqat oyatni ayta oladi. Nimaga? Chunki oyatlar bir-birini tafsir qiladi. Ana shu ulug' ilmni silsilasiga ustozimiz shayx hazratlarini Alloh subhanahu va taolo o'zi munosib ko'rgan ekan. Alloh taolo u kishining ilmlaridan hammalarimizni manfaatlantirsin. Bu yerda juda ko'p ahli ilmlarimiz, ustozlarimiz yig'ilganlar. Shunga o'zlarini dil so'zlarini aytmoqchi bo'lgan gaplarini bayon qilmoqchi bo'lgan domlalarimiz bo'lsa, marhamat mehmonlarimizni minbarga taklif qilamiz. Ustozimiz Salohiddin domla o'zlarini dil so'zlarini siz bilan bizga izhor qiladilar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Hozir ustoz to'g'rilarida qilgan xizmatlari to'g'risida har bir eshitgan inson ta'sirlanadigan so'zlar bo'ldi. Bu aytilgan so'zlarda hech qanday mubolag'a yo'q. Ismoiljon aytgan davrlardan taqriban 10 yil yana muqaddam biz Hazratning qo'lida aynan tafsirdan saboq olganmiz. Tafsir o'qidik, vaqt soati kelib ana shu tafsir fanidan baholi qudrat mahatta dars berishga ham to'g'ri keldi. Shunday xulosaga borganmizki, Qur'onni ajamga tafsir qilish arabga tafsir qilishdan qiyin. Qur'onni arabcha tafsir qilish oson. Mani xulosam shu. Masalan Alif lam mim Allohu a'lamu bi muradihi bi zalik. Tafsiri shu. Lekin alif lam mimni ajamga tafsir qilaman, ajamga buni tushuntiraman deyilsa ancha gapirish kerak. Ancha narsani berish kerak. Bu zotni qilgan xizmatlari shunday ulkan katta xizmatki, agar Qur'oni Karimni shayx rahmatullohi alayhi arabchaga tafsir qilganlarida tafsiri hiloldan oson kechgan bo'lardi. Tafsiri hilol ana shunday nihoyatda mashaqqatli, juda og'ir xizmat. Ismoiljon aytgan gaplar hammasi tasdiqlanadigan gap. Alloh taolo o'zi bandaga bunday qudrat, o'zi bandaga bunday iqtidor, bunday salohiyat bermasa bu ish bo'lmaydi. Tafsiri hilol bugun nafaqat ommaning kitobi. Tafsiri hilol bugun ahli ilmning kitobi. Masalan, men o'zim jumaga chiqadigan bo'lsam, xalqning oldiga chiqadigan bo'lsam, tafsiri hiloldan foydalanaman. Bu tayyor. Tafsiri nasafiydan dars berganmiz bir paytlar. Tafsiri nasafiy bilan qiyos qiladigan bo'lsak, tafsiri hilolning o'rtasida farq juda katta. Tafsiri nasafiyda ozgina ma'lumot. Tafsiri hilolda juda katta. Tafsiri hilolda bir qancha tafsirlarni hammasini ma'lumotni jam qilingan. Nafaqat ommaga, balki ahli ilmlarni ham bugun talabiga javob beradigan tafsir. Hazrat ustoz ana shunday katta bir xizmatni qilib ketdilar. Alloh taolo xizmatlaridan o'zi rozi bo'lsin. Hamma barcha muxlislar, barcha xalqimiz Tafsiri hilol yozilgan paytdagi hazratning holatlaridan xabar olsinlar. Xabardor bo'lsinlar, bu tafsir qanday yuzaga kelgan. Bu o'z-o'zidan bo'lgani yo'q. Katta mehnat avvalambor Alloh taoloning o'zi muvaffaq qilishi. Bu tafsiri hilol ustozning fazli. Millatning sharafi. Turkiy zabon
xalq uchun to qiyomatgacha yetadigan sharaf. Turkiy zabon xalq bizda tafsiri hilol bor. Boshqa hech kimda yo'q desa ularga faxr sharaf. Likka arzugulik tafsir. Alloh taolo qilgan ishlaridan o'zi rozi bo'lsin. Mukofotlarni Alloh o'zi bersin. Va muxlis o'quvchilar tafsiri hilolning muxlislariga Alloh taolo ixlos va muhabbatni o'zi nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tashakkur ustoz. Alloh subhanahu va taolo ta'sirli suhbatlaringizni doimo yodimizda tutishimizga Alloh o'zi muvaffaq qilsin. Azizlar, har bir asarning yozilishi o'zi bir katta mehnat, xususan tafsiri hilolning yozilishi o'ta ulkan mehnat, ulkan iqtidorning samarasi ekanini biz mana yuqorida suhbatlarda his qilib turibmiz. Shu bilan birga bu yuzaga kelgan, dunyoga kelgan asarni keng ommaga yetkazish uchun uni katta adadda nashr qilish lozim bo'ladi. Mana bu nashr jarayoni ham o'ziga yarasha katta mehnatni talab qiladi. Xususan mana bu ikkinchi nashrida ham siz azizlarga Hilol nashr nashriyot matbaasi 6 jildlik tafsiri Hilolni imkon qadar tezroq yetkazishga jonbozlik qilib harakat qilishdi. Ushbu nashrni Shabon oyida yakunlandi. Uni nashriyot musulmonlarimizga o'ziga xos Ramazon tuhfasi bo'lsin degan niyatni qildilar. Buning uchun bosmaxona xodimlari, nashriyotni xodimlari, ahli ilmlarimiz kunni kun demay, tunni tun demay mehnat qildilar. Birgina kichkina kitobni agar nashr qilishini jarayonini kuzatilsa, katta mehnat. Endi 6 ta katta mujallad, katta jild, har bittasi 600 betdan bo'lgan katta asarni nashrga tayyorlash, uni tahrir, tashih qilish, uni har bir so'zlarini birma-bir ko'zdan o'tkazib nashrga tayyorlash juda katta mehnat. Uni sahifalash, muqovalash yana o'ziga xos mehnatni talab qiladi. Mana shu mehnatlarni jon yurakdan qilib, mahorat bilan bajarib, bosmaxonamiz xodimlari juda bir katta mashaqqatni zimmalariga olib, o'zlari siz bilan bizga taqdim qildilar. Alloh subhanahu va taolo ularni bu fidokorona xizmatlarini o'zi qabul aylasin. Shu munosabat bilan Hilol nashr nashriyot matbaasi tafsiri Hilolning mana bu ikkinchi nashrini chop etilishida ishtirok etgan, xizmat qilgan azizlarimizni alohida taqdirlashni niyat qilishgan. Shuning uchun hozir bu yerda sovg'alar tayyorlab qo'yilgan. Biz nomlarini zikr qilgan azizlarimiz birma-bir chiqib o'zlariga atalgan sovg'alarni qabul qilib oladilar. Nashriyot muharriri Erkin Malik domla. Bosh muharrir. Muharrir Shahobiddin Odilov. Muborak bo'lsin. Bosmaxona mudiri Abdulbosit Qambarov. Muborak bo'lsin. Muharrir Ozod Munavvar. Muborak bo'lsin. Muharrir Muhammad Ali Muhammad Yusuf. Muborak bo'lsin. Muharrir Xayrulloh Habibulloh. Amin.
Alloh subhanahu va taolo o'z kalomida hozir Qur'onni gapirdik. Gapimizning boshi ham Qur'on, oxiri ham Qur'on bo'lsin. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha deb marhamat qildilar. 10 tadan 700 gacha ekan. Alloh taolo xizmat qilganlarga o'sha ajrlarni, savoblarni, mukofotlarni ato etsin. Hammasi yoshlar. Bular hali xizmat qiladi. Mo'min musulmonlarga xizmat qilib, ulug' uzoq umr ko'rib, ko'pni, elni, yurtni rahmatiga, marhamatiga sazovor bo'lsin. Bu mukofot mana oxiratning mukofotini avvalo. Oxiratda ham bundan ortiq mukofotlar. Jannatning mukofoti, Allohning jamolini ko'rish mukofotlarini Alloh nasib etsin. Alloh. Azizlar, Hilol nashr matbaa nashriyotimiz nomidan Muhammad Amin hojakam nashriyotimizga yaqin bo'lgan ustozlarimiz, hozirgi kunda el yurtga, dinga ulkan xizmat qilib turgan qadrli ustozlarimizga turli munosabat bilan o'zlarini siylovlarini taqdim qilmoqchilar. Birinchi o'rinda Abduhakim Qorakam yangi masjidga imom bo'lib katta bir ishni boshda turibdilar. Qorakam marhamat qilsinlar. Muborak bo'lsin. Rahmat salomat bo'lsin. Muborak bo'lsin. Bu yilgi oltin qalam sovrinining sovrindori bo'lgan ustozimiz Ishoqjon domlaga marhamat qiladilar. O'zlarining faoliyatlarini yangi bosqichda boshlagan domlamiz Rahmatulloh domlamizga tashakkur. Har bir majlisni avvalo Allohning kalomi bilan bo'lgani muborak, xotimasi ham Allohning kalomi bilan bo'lgani muborak. Suhbatimizning xotimasini xususan shayx hazratlari ruh poklariga va barcha mufassirlarimizni ruh poklarini yo'qlashni niyat qilgan holda Hatmi Qur'on yetkazilgan. Hozir Hatmi Sag'irni Hasanxon Yahyo Abdulmajid qilib beradilar. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallohu ahad. Allohus samad. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم، وأولئك هم المفلحون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إله آمين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. فروردگار بو خیرلیگیشگا بو یغیلیشگا سببچی بولغان مرحوم شیخ حضرتلارنی او کیشینی اتالارنی قبلگاه اوتیب کتگن بابا مامالاری ҳаммаларини ўзинг раҳмат қилгин، ётган жойларини жаннати наъмлардан насиб этгин، қабрларини юмшоқ ва Қуръон нури билан мунаввар айлагин. У кишининг кетидан мана хизмат қилиб، мана бу хизмат давом эттирайотган болаларимизга، ёшларимизга куч-қувват ато этгин، уларнинг умрига، ризқига барака бергин. Dünyanın fitnelerden, fasatlardan, her türlü afetlerden, kavgatlardan, yaman közde, yaman sözde saklayın. Uluğ yaş yaşayıp, ömrünün ahire geçen bana şimdi Müslümanlar, Şeyh Hazretlerin yoldan barıp, bana bu hayırlı hizmetini ahire geçe ada edip, elinin, yurtunun, köpünün rahmetine, merhametine sazavar bulup, yürüyüşünü uzun nasip etkin. Mecliske katlaşkan, bana bu İsmail Can'ı, Hasan Hamusan kollarını taklif edip, edip zaruriyatlarını koyup taşıyıp kudum kırıp giden ulema-i kiramlarımız, balalarımız, ukalarımız, hemmelerinin kademlerine acirler, sevaplar, mükafatlar ata etkin. Ötken ata anılarımız, pir üstadlarımız, hiç akrabalarımız, ruhlarını şu sevaplardan bahraman eylegin. Ularının öz rahmetine, merhametine müşerref kılgın. Bu Kur'an'ın şerafeti,
dualarımızı şerafeti bilen yaşaptırgen vatanımızdan arazi, semavi afetlerden asragin. Tinçlik, hatırcemlik, asayiştelikde hayat geçişini hemimizge nasip etkin. Bu tinçliğinin berdavan buluşunu nasip etkin. Bir rahmetke ya erhamerrah. Rahmet kardada, hammaga tabrik berdiler, tartıq berdiler. Yani özlerige hem Muhammed Amin Hacı Kemal tartıqları baraka. Hurmatli ustozlar, aziz mu'min musulmon birodarlar, suhbatimiz yakuniga yetib boryapti. Hammalaringizni bugungi ustozimiz Shayx hazratlarini yo'qlab, u zotning tafsiri hilol asarlarini taqdimotiga xursandchilikka sherik bo'lib kelganlaringiz uchun qadamlaringizga hasanot, hammalaringizga tashakkur. Yana shunday aziz ulug' tadbirlarda didor ko'rishimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.